Arkadaşlar, hani size zor mu size çeşim yapsa mı? Dostlar, video kurup aldım bugün. Hani kendim bir floss bir bola, otasını bekken videosunu kurup aldım. Tavva kaldım. Estağfurullah. Öncelikken bulamı bola diye. Uyul bitir miçe. Uyul. Otan ne? Uyul. Otadan himoya. Men yomon ta'sirlandim. Sen qanday bu dunyoda bir yer ko'tarib yurdi seni? Men tushunmadim seni. Nima uchun otangni urasan? Ablah, eshakdan bo'lgan. Sen kunda haromsan sen, iflos. Sen nima shunchalik paskashmisan? Iflos. Otangni shunchalik urasan? Maraz. Kutinga barmoq ursa pul bo'lmaydi. Otangni shunchalik urasan? Maraz. Hey do'stlar. Shunday bolalar bor ekan-da. Aziz do'stlar. Videomuz yoqgan bo'lsa like bosib, podpisasi bosib qo'yishni unutmangizlar. O'z fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldiringizlar. Unutmas. Men bu videoni ko'rib yomon ta'sirlandim, do'stlar. Qani edi mening otam bo'lganda, boshimni ko'tarib yurardi. Lekin bundaqalarga kayf topdi. Otani ham shuncha uraman. Shunchani oqirlayman, shunchani bir bezor bo'lasan otangga. Qaysi bola otasini uradi? Qaysi bola? Ha, mayli. Do'stlar, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Videoni oxirigacha ko'ringizlar. Boshlanasiz, omon bo'lsin. Иди нахуй, заебал уже, блядь. Он хуй из воли хуя мало. Ну, жма, хуя мало. Где мой три, он нам горе? Майрачку, эй, ну, он что там было? Келема, дой, да кариш. Ой, ты чем кариш, ки им иде. И ты на землю могу, боже. А он не бей. Йо, иди бей, да кариш.